Abu Ali ibn Sino yurtida tibbiy ta'lim yangi bosqichga chiqdi. Buxoro shahriga kiraverishda muhtasham binolar jamlanmasidan iborat yangi kampus o'z faoliyatini boshladi. Davlatimiz rahbarining oliy ta'limga qamrov darajasini va ta'lim sifatini oshirishdagi ustuvor topshiriqlardan kelib chiqib, zamon talablariga mos tibbiyot shaharchasi vujudga keldi. Endilikda tibbiyot institutida 8 ta fakultet va 42 ta kafedra, 12 ta bakalavriat hamda 24 ta mutaxassislikda magistratura yo'nalishlari bo'yicha eng ilg'or tajribalar asosida faoliyat yuritish uchun barcha imkoniyatlar yaratildi. Mana shunday ajoyib kampusni 218 milliard so'm xarajat qilib, davlat tomonidan hurmatli prezidentimiz pullajatib qurib berganlari uchun mana shu buxoroliklar nomidan, Abu Ali Misno nomidagi Buxoro davlat tibbiyot instituti professor o'qituvchilari, qolaversa barcha mana shu talabalarimiz nomidan men hurmatli prezidentimizga rahmat aytmoqchiman. Mana bunday sharoitlarda, mana 200 o'rinli klinikada kardioxirurgiya bo'limi, bu yerda neyroxirurgiya regional markazi, ortopediya markazlari hamda bu yerda transplantologiya bo'limlarida hamma mana shu yuqori texnologik operatsiyalar bajariladi. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, yaratilayotgan sharoitlar tufayli 2020-yilda Buxoro davlat tibbiyot institutida 400 nafar chet ellik talaba tahsil olar edi. 2022-yilga kelib, institut Hindiston, Pokiston, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston, Ozarbayjon, Rossiya Federatsiyasi va boshqa mamlakatlardan kelgan 600 nafar bo'lg'usi tibbiyotchilarga ta'lim bera boshladi. Joriy 2022-2023 o'quv yilida institutning xorijiy talabalari soni 2000 nafarga yetdi va ayni chog'da dunyoning 17 ta davlatlaridan talabalar tahsil olmoqda. Yangi kampus sabab ular sonini yana bir necha barobarga oshirish imkoni paydo bo'ldi. У нас крупный многопрофильный вуз, в котором также есть большой медицинский факультет. Bizning oliy ta'lim muassasamiz ko'p tarmoqli bo'lib, unda yetakchi olimlar faoliyat olib borayotgan tibbiyot fakulteti ham mavjud. Oliygohimiz hozirda Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot instituti bilan ham bir necha qo'shma dasturlarni amalga oshirdi. Yangi kompleksni tom ma'noda nafaqat viloyat, balki respublika aholisining salomatligini mustahkamlashga, tibbiy ta'lim sifatini oshirishga xizmat qiluvchi tibbiyot shaharchasi deb baholash mumkin. Bugun biz Maskandagi klinikada ham bo'ldik. U joyda xorijning eng ilg'or tibbiyot muassasalarida qanday texnikalar bo'lsa, hammasi mujassam. Bu bizni hamkor sifatida juda xursand qildi. Institut 5 yil oldin milliy reytingda 41-chi o'rinni egallagan bo'lsa, 2020-yildan buyon respublikaning eng yaxshi oliy ta'lim muassasalari o'nligidan joy olmoqda. Institutning xalqaro jozibadorligini oshirish va jahon reytinglarida barqaror pozitsiyalarni egallashi uchun ochilgan yangi kampus yana bir muhim qadam bo'ldi desak mubolag'a emas. Bitta misol tarqasida aytishim kerak. Mana birgina neyroxirurgiya bo'limini aytadigan bo'lsak, bir yilda Buxoro viloyati bo'yicha 2000 dan ortiq bemorlarda bosh miya qon aylanishi buzilishi kuzatiladi. Va agar shu bemorlarda zudlik bilan 5 soat ichida operatsiya o'tkazilsa, bunda bemorlar oyoqqa turib ketadi va nogironligi ham bo'lmaydi. Lekin bunday bemorlarga biz birinchi yordam, tez yordam ko'rsata olmaganligimiz sababli shu 5 soat ichida ulardan nogironlik darajasi 83% tashkil qilib, ular shu 1000 ta agar bemorni hisoblagan taqdirimizda ham bu davlat uchun 50-60 milliard birga ortiqcha xarajatga tushadi. Agar mana shu operatsiyalarni bu yerda ko'rsatib berib bilsak, bir yilda 1000 dan ortiq odam oilasiga qaytadi, sog'lom hayot faoliyatiga qaytadi. Endi mana bu yerda yaratilgan sharoitlarni ko'rib, mana sport kompleksimiz, 1200 o'rinli talabalar turar joyi, talabalarga yaratilgan oshxona, mana 350 o'rinlik oshxona, bu yerda vivari binosi va mana 1000 o'rinli bizda turgan o'quv binolarini ochilishi chet ellik hamkorlarimizga ham juda katta qiziqish uyg'otdi va bugun kecha kunduzda chet ellik talabalarni oqimi juda katta bizda. Hozirda tibbiyot sohasiga malakali mutaxassislar tayyorlash, aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifatini yaxshilash maqsadida kelgusi o'quv yilidan yana 2 ta yangi fakultet, 3 ta kafedra, 1 ta bakalavriat va 6 ta magistratura yo'nalishida mutaxassislik ochilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, tibbiyotda nanotexnologiya, raqamli tibbiyot, biologiya, bioinjiniering texnologiyalari, biokimyo kabi yo'nalishlar bo'yicha yetakchi xorijiy universitetlar bilan qo'shma ta'lim dargohlari sonini yanada ko'paytirish choralari ko'rilmoqda. Bu holat dunyoning yetakchi oliygohlari mutaxassislari tomonidan ham yuqori baholanyapti. C'est la première fois que je viens en Ouzbékistan et c'est la première fois que je viens à Bukhara. Men O'zbekistonga, shu jumladan Buxoro viloyatiga ilk bor tashrif buyurdim. Bizning psixomotor terapiya oliy institutimizga 1967-yilda asos solingan bo'lib, Paris shahrida joylashgan. Muassasada 50 yildan ortiq vaqt davomida turli darajadagi psixologik, nevrologik tadqiqotlar, davolash terapiya ishlarini amalga oshirib kelinmoqda. Ayni paytda oliygohimiz Yevropa va Osiyoning 30 dan ortiq mamlakatlari tibbiyot ta'lim muassasalari bilan hamkorlik qiladi. Buxoro davlat tibbiyot instituti bilan kelishuvlarimiz Ibn Sino ta'limotini yanada kengroq o'rganishimiz uchun yangi sahifa bo'ladi.
Bejizga institutimizning kirish joyida 17 ta davlat bayrog'ini o'rnatmaganmiz. Bugun kecha kunduzda Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot instituti 17 ta davlatdan 1993 nafar talaba tahsil olyapti. Chet ellik talabalarimiz tahsil olyapti va bu degani mana 1 yillik Buxoro davlat tibbiyot institutiga ularning investitsiyasi 8 million dollar tashkil etyapti. Bizde bir prognozlarımız var. 2026 yılına borup bu talabalarımızın sonu 5000'den ortadı ve davlatlar muhtarı geografiyası yana kengeyip 30 davlattan talabalar gelişti rejelaştırılgen ve bunu özünü agar hesabla edigen bölsek bu Buxoro Davlat Tibbiyot Institutiga keltiradigan investitsiyası, kiritiladigan investitsiyası 20 milyon dolardan ortiq hisoblanadi. Ve ben şu yerde bütün talabalarımız, cemaamız nomidan, hurmatli prezidentimizge, halkımızge söz verip aytaman ki, bana şunu da bize yaratılgan şaroitlarga bize hem labay deyip cevap veremiz ve en sıfatlı tibbiyot kadrlarını bize çıkarıp Buxoro tecrübesi, Buxoro'da tibbi talimini, kandayligini bize kursat verişimiz gerek. Çünkü hurmatli prezidentimizde 2021 yılda Buxoro'da taşrifleri de bitti gapini aytdilar. Buxoro'da tibbiyot başkaça bölüş gerek. Çünkü bu yerde büyük baba kalonumuz İbn Sino tug'ilgan. Ushbu olib borilayotgan amaliy sa'y-harakatlar natijasida hozirda institutda tahsil olayotgan talabalar soni 8 mingdan oshgan bo'lib, rejalashtirilgan yangi o'quv yo'nalishlari hisobidan yosh mutaxassislar sonini 10 ming nafarga yetkazish imkoni yaratiladi. Mana shu Buxoro davlat tibbiyot institutini xalqlar do'stligi universitetiga aylantirish ham bizni asosiy vazifalarimizdan bittasi hisoblanadi. Yangi dunyoda eng yuqori o'rinlarda, oldingi o'rinlarda turadigan axborot resurs markazi, ya'ni raqamlashtirilgan Axborot resurs markazining tashkil qilinishi, simulyatsion markaz, dunyoga raqobat. Mana shu raqobatni yanada oshirib, ilmli, bilimli yoshlarni tarbiyalashda biz belimizda mahkam bog'lab xizmat qilamiz. Bir joyning o'zida amaliy va nazariy ta'lim beradigan maskandagi sharoitlar ertaga malakali mutaxassislar tayyorlashga xizmat qiladi. Buni hozirdanoq oliygohda tahsil olayotgan talabalar amalda isbotlashyapti. Albatta, yaratilgan sharoit va imkoniyatlarga javoban ular ham marrani yanada katta olishmoqda. Zamonaviy uskunalar bilan ta'minlangan klinika va simulyatsion markazining juda ham imkoniyatlari katta ekan. Tanishib juda ham xursand bo'ldik, to'g'risi. Chunki biz oldin ko'rardik xalqaro tajribada, chunki o'zim xalqaro fakultet talabasi bo'lganligim uchun xalqaro tajribani juda ham keng o'rganaman. Shu munosabat bilan o'zimizdagi sharoitlar uyaqa to'g'ri kelmaganligi sababli biz qiynalardik, to'g'risi. Chunki xalqaro tajribani ko'ramiz, lekin o'zimizda qo'llash imkoniyati bo'lmaganligi sababli shu kungacha qiynalib kelgandik, lekin bu muammo ham Xudoga shukr yechildi va o'z zamonaviy texnikalarga ega bo'lgan zamonaviy simulyatsion markaz faoliyati ishga tushirildi. Aytib o'tish kerakki, Buxoro tibbiyoti uchun bu juda ham katta bir voqea, katta bir yutuq. Azaliy Buxoro xalqining orzulari bugun amalga oshyapti. Chunki mana Buxoro davlat tibbiyot instituti 1990 yilda tashkil etilgan bo'lsa-da, uning birinchi, demak, qaldirg'ochlari 1995 yildan boshlab amaliyotga chiqa boshladi. Buxoro davlat tibbiyot instituti viloyatimiz uchun, nafaqat viloyatimiz uchun, balki qo'shni viloyatlar uchun ham kattagina bir kadrlar zaxirasini yaratib beradigan ajoyib bir oliygohga aylangan. Men o'ylaymanki, mana bu yangi kampusning ishga tushishi, yangi imkoniyatlarning paydo bo'lishi tibbiy xizmat sifatlarini rivojlantirishda, ayniqsa viloyat aholisiga yuqori malakali tibbiy xizmatlarni ko'rsatish masalasi bo'yicha juda ham katta qadam bo'ladi deb o'ylayman. Yana bir ma'lumot, Buxoro davlat tibbiyot instituti yangi kampusida Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan quyosh panellari o'rnatib bo'lindi. Bu texnologiyalardan foydalanish hisobiga ta'lim dargohi qo'shimcha daromad manbayiga ham ega bo'ladi. Dunyo o'zgarib boryapti. Infratuzilmalar yangilanyapti. Yangi makonlar tashkil bo'lyaptiki, buning hisobiga energiya kamchiligi kelib chiqyapti. Hurmatli prezidentimizni iyun oyida o'tkazgan video selektor yig'ilishlarida mana shu muqobil energiya manbalariga o'tish bo'yicha maxsus topshiriqlar berilgan edi. Mana qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan biri bu quyosh energiyasi. Bizga ma'lumki, O'zbekistonimiz bu quyoshli davlat, quyoshli yurt hisoblanadi. Shundan maksimal darajada foydalanish maqsadida mana bugun kecha kunimizda juda ko'plab joylarda mana shu quyosh energiyasidan foydalanish masalalari ketyapti. Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot institutining yangi kampusida ham biz 100 kilovat soatiga elektr energiya beruvchi 200 ga yaqin quyosh panellarini o'rnatdik. Endi bu quyosh panellarining afzallik tomonlari nimada? Agar mana 1 kilovat energiya uchun korxonalar 800 so'm mablag' sarflanadigan bo'lsa, bu bir sutkada mana shu 800 1200 kilovat
elektrik energiyasi bizga yetkazib beradi. Mana shu yerdagi muhtasham 3 ta katta binomizni to'liq elektrik energiyasi bilan ta'minlash uchun 750-800 kilovatt elektrik energiyasi yetarli ekan. Va bizda bu yerda mana 1000-1200 kilovatt ortiqchasi bilan bu quyosh panellarimiz kuchi yetarli ekanki, bizlar bundan foydalanishga jalb qildik va mana 1 yilda 300-350 megavatt elektrik energiyasi olish mumkin ekan. Va bu 1 yildagi haligi iqtisodiy samaradorligi 240-280 millionga chiqyapti va mana shu 100 kilovatt soat elektrik energiya beruvchi quyosh panellarini 1 milliard 100 million so'mga o'rnatgan bo'lsak, 4 yilda o'zining mablag'larini qoplar ekan. Dunyo shiddat bilan rivojlanayotgan bugungi zamonda yangi O'zbekiston taraqqiyotini yangi bosqichga ko'tarish maqsadida har bir jabhada tub o'zgarishlar yasalmoqda. Amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar natijasida xalqimizning dunyoqarashi, ongu tafakkuri yuksalmoqda, xayrixohligi oshmoqda. Bu esa tibbiy ta'limda, zamonaviy tibbiyot rivojlanayotganda ham o'z aksini topayotganini Buxorodagi yangi shaharcha yana bir karra isbotlayapti. Bir so'z bilan aytganda, zamon bilan hamnafas maskan Ibn Sino vorislarining munosib avlod bo'lib kamolga yetishiga xizmat qiladi. Bu bilan tibbiy ta'lim sifati oshadi, aholi salomatligini asrovchi yetuk kadrlar tarbiya topadi.